Selamu aleyküm. Aziz YouTube tamaşabirleri. Kanalımız abunacıları bölecek. Abunacılar kanalımızga hoş geldiniz. Bizi kanalımız darvazalar boyunca malumat çıkar bar edigen kanal. Özümüz darvaza ustamız, darvaza siyahımız var. Keçe bu darvazalarımızı biz kreske halatını çıkar gendik. Bugün kreskeler inşallah sepi bo'lindi. Shular haqida ham ozgina video qilib chiqarib qo'yaylik dedik. Kanalimizda yangi bo'lganlar kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar, podpisatsiya tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysalar, bizlar chiqarib borayotgan videolarni birinchi bo'lib sizlarga yetib boradi. Kimga shunaqangi darvozalar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga murojaat qilishlaring mumkin. O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor. Doim xizmatdamiz. Biz manzilimizni eslatib o'tamiz. Biz sehimiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumanida joylashgan. Darvozamiz kreskadan keyingi holati razmerlari eni 3,5 bo'yi 4 metrli joyga tushadi. Kvadrat metri 750 mingdan 900 minggacha. Hozir bu holati 750 ming so'mligi. Shu holatda bo'ladi mana. Ikki qavat burekkilik listdan bo'lgan, o'rtasida stiklovatalari bor. Mana shunday holatda bo'ladi mana. Profillari 6 ga 4, 1,5 lik stenkada bo'lgan, ichlari 1 2. Stoykalari 8 ga 8. Mana shu holatda bo'ladi. Mana kirib chiqadigan eshigi. Kanalimizda yangi bo'lganlar like bosishdi, obuna bo'lishdi unutmaysizlar. Buni tepasini alohida ochilmaydigan qilganmiz. 3:30 ochiladi, qolgani ochilmaydi. 50-55 joy ochilmaydi. O'zbekiston bo'yicha dastavkamiz bor. Narigi darvozamizni ham ko'rsatib o'tamiz. Bular ikki qavatli hisoblanadi. Kvadrat metr 750 ming so'm. Agar yonlarini shiyurlar qilib beradigan bo'lsak, 900 ming so'mdan to'g'ri keladi. 12 lik shiyurlar qo'yib beriladi. Bunisi o'sha kecha aytib o'tganimizdek kvadrati 1 million so'mlik darvozamiz. Bu ham ikki qavatli. Profillari 1,5 lik bo'lgan, stoykalari 8 ga 8. Tagidagisi 1 8, ustidagisi 1 2. O'rtasida stiklovatasi bor. Mana kirib chiqadigan eshigi. Orqa holatlari qanaqa bo'ladi degan obunachilarimiz uchun orqasi ana shunday holatda bo'ladi. Ikki qavat bo'lsa, bu tekis bo'ladi, o'rtasida stiklovata bo'ladi yana. Bu shu ikki qavatli hisoblanadi shuning uchun. Hurmatli obunachilar, qo'llab-quvvatlab turasizlar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Fikrlaringni kommentariyada qoldirasizlar. Hammalaring Allohga omonatsizlar, doim sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.